Real Madrid kecha tunda Benzema va Toni Kroosning gollari evaziga Atletik Bilbao'nu mag'lubiyatga uchratib, La Liga'da Barcelona'nı quvishda davom etmoqda. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid jamoasining eng so'nggi va tezkor xabarlari bilan Real Madrid yangiliklari kanali. G'alabalar qozonib bizni xursand qilayotgan Madrid jamoamiz uchun ushbu rolikka bir dona like tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmang. Biz esa boshlaymiz. Endi Real Madrid 3 kundan keyin Atletico Madrid bilan o'ynaydi. Ushbu uchrashuvni Telegram kanalimiz orqali jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Kanalga o'tish manzili kommentariyada ko'rsatilgan va Real Madridga oid yangiliklar ham birdek berib boriladi. Albatta, Telegramga ham obuna bo'ling. Biz esa navbatni yangiliklarga beramiz boshladik. Ancelotti: O'yinimiz fantastik darajada ko'rinish olmadi, lekin yaxshi o'ynadik. Real Madrid bosh murabbiyi Carlo Ancelotti jamoasining Atletico ustidan qozonilgan g'alabasi haqida fikr bildirdi. Qaymoq ranglilar 24 va 90-chi daqiqalarda Karim Benzema va Toni Kroos tomonidan kiritilgan gollar evaziga navbatdagi 3 ochkoni qo'lga kiritishdi. O'yinga tayyorgarlik ko'rish uchun ko'p vaqtimiz yo'q edi, ammo futbolchilar o'zlaridan nima talab qilinishini juda yaxshi tushunishdi. Bugungi o'yinimizni fantastik deb bo'lmaydi, lekin biz yaxshi o'ynadik. Himoyadagi yaxshilanishlar sezilarli bo'ldi. Jamoa oldingi o'yinlarga qaraganda ancha ishonchli va ixchamroq harakat qildi, dedi italiyalik murabbiy. Benzema La Liga'dagi gollar soni bo'yicha Real afsonasiga yetib oldi. Ispaniya chempionati 18-chi turida Real Atletik maydonida 2-0 hisobida zafar quchdi. Madridliklarning birinchi goliga mualliflik qilgan Karim Benzema o'zining La Liga'dagi gollari sonini 228 taga yetkazib olgan holda klub afsonasi Raul Gonsales bilan tenglashdi. Ayni paytda bu ikki hujumchi ro'yxatda 5-chi pog'onani bo'lishib turishibdi. Ulardan yuqorida Hugo Sanchez, Telmo Sarra, Cristiano Ronaldo va Lionel Messi bor. 35 yoshli forward joriy mavsum qaymoq ranglilar safida 18 uchrashuvda maydonga tushib, o'z hisobiga 12 gol va 1 assistni yozdirib qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Kanalimizning doimiy homiysi AdinExpert Bookmaker kompaniyasi sizga katta koeffitsentlar taqdim etadi. Kiring, ro'yxatdan o'ting va 100 dollargacha bonuslarni qo'lga kiriting. Omad manzili kommentariyada ko'rsatilgan. Mendesh Asensioni Barselonaga taklif qildi. Barselona Real vingeri Marco Asensioga qiziqish bildirmoqda. Diario Sport xabariga ko'ra, Kataloniya klubi 27 yoshli qanot hujumchisi bilan ehtimoliy transfer borasida aloqaga chiqqan. Uning Real bilan shartnomasi 2023 yilning iyunigacha amal qiladi. Futbolchining agenti Jorge Mendes uning Premier Liganing ko'plab klublariga, shuningdek, Barselonaga taklif qildi. Kataloniyaliklar sport rahbari Mendes bilan yuqori munosabatlariga ega. Mendes va kataloniyaliklar vakillari Asensionni Barsaga o'tkazish variantini muhokama qilishdi. Madridliklar Asensioga yangi shartnoma taklif qildi, ammo futbolchi maoshdan qoniqmadi. Tomonlar kelishuvga erisha olishmadi, chunki futbolchining moliyaviy talablari Real Madrid unga berishga tayyor bo'lgan summadan yuqori. Asensio hali kelajagi borasida yakuniy qarorga kelgani yo'q. Uning Realda qolish ehtimoli bor. Qanot hujumchisi joriy mavsum madridliklar safida barcha turnirlar doirasida 22 o'yinda 3 gol urdi va 5 golli uzatmani amalga oshirdi. Mbappe Realga faqat ma'lum shartlar ostida o'tishi mumkin. PSG hujumchisi Kylian Mbappe hali ham Realga o'tishi mumkin, ammo buni tartibga solish oson bo'lmaydi. 2022 yil bahorida qaymoq ranglilar fransiyalik futbolchini erkin agent sifatida qo'lga kiritishga yaqin turgandi. Biroq u fikrini o'zgartirib, PSG bilan yangi shartnoma imzoladi. Marca nashrining xabariga ko'ra, Real yaqin vaqt ichida Mbappe uchun yana taklif berishni rejalashtirmayapti. O'tish faqat futbolchining o'zi PSG'ni tark etish niyatini oshkora e'lon qilgan taqdirdagina amalga oshishi mumkin. Ayni damda Madrid grandi transfer ustida ishlamayapti. Kylian Mbappe'ning parijliklar bilan shartnomasi 2025 yilgacha mo'ljallangan. Transfer Market portali 24 yoshli hujumchining transfer narxini 180 million euroga baholamoqda.
Real Mbappe'ni sotib olsa, unda ichki nizo kelib chiqishi mumkin degan xabarlar ham yo'q emas. Sizningcha Madrid jamoamiz fransiyalik yulduzni sotib olishi kerakmi? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.